Qorako'l tumanidagi o'zgarish va yangilanishlar jarayoni ayni kunlarda viloyat hokimining birinchi o'rinbosari boshchiligidagi tuman hokimlarining iqtisodiy masalalar bo'yicha o'rinbosarlari va hokim yordamchilari bilan birgalikda viloyat miqyosida tadbirkorlarning bir qator tashabbuslari va ilg'or tajribalari o'rganilib, bu borada joylarda ko'rgazmali seminarlar bo'lib o'tmoqda. Mavzuni muxbirimiz Qorako'l tumani misolida davom ettiradi. Tumanlar kesimida bozorga xos bo'lgan tashabbus va yondashuvlarni rahbar va mutaxassislar tomonidan yaqindan turib o'rganishning muhim jihatlari nimada? Darhaqiqat, bundan ko'zlangan asosiy maqsad kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlash jarayonlarida 2025-yilda amalga oshirilgan ishlar samaradorligi va 2026-yildagi ko'zda tutilgan loyihalarni yaqindan turib tanishishdan iborat. Kecha Qorako'l tumanida tashkil etilgan ko'rgazmali seminarlar jarayonida tashabbus egalarining fikrlari eshitildi, yangi g'oyalar borasidagi mulohazalar tinglandi. Mana masalan, tumandagi Do'stlik mahallasi hududida tadbirkor Akbar Abdullayevning sa'y-harakati orqali bugun bozorlarimizda non va non mahsulotlarining arzonligi ta'minlanishi bilan birga 30 ga yaqin xotin-qizning bandligi ham yo'lga qo'yilgan. Mana 2019-yil Qorako'l tuman markazidan o'z ish faoliyatimizni boshladik. Ana yillar davomida korxonamizni osta-osta kengaytirib, ko'pchilik ayollarni ish bilan band qildik. Mahsulotlarimiz 15 xilga yaqin mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Yana keyingi yil 2026-yilda yana katta rivojlantirishlar qilib, nasib bo'lsa, yana ko'pchilik ayollarni ish bilan band qilmoqchimiz. Tumanda aholining real daromadlarini oshirishda bugun tadbirkorlar tomonidan aniq va muayyan ishlar, bir qator izlanishlar qilinayotganligi bor gap. Mana jonkuyar va ishbilarmon G'ayrat Iskandarovning Jag'achi mahallasi hududida asalarichilikni rivojlantirish yuzasidan olib borayotgan yirik loyihasi evaziga 128 ta xonadonda serdaromad soha yo'lga qo'yildi. Asalarichilik yo'nalishida yangi loyihalar, yangi rejalar ustida ham ishlayapmiz. Mana asali qayta ishlash sexini tashkil qildik. Buni mana asali qayta ishlab, bozorlarda, chet mamlakatlardan xaridor topyapmiz hozir. Sotishga harakat qilyapmiz. Ana hozir yangilik, hozir pena poliuretandan yashiq qilyapmiz. Bu yashigi samaradorligi juda yuqori ekan. Hozir iqlimlarimiz o'zgarib boryapti, havo isib ketyapti. Issiq paytida asalorni, xonani haroratini bir xil temperaturada saqlaydi. Qishda issiqligini bilan ta'minlaydi. Asalorni rivojlanishi juda yaxshi, samaradorligi yuqori ekan. O'rganishlar davomida Quvacha mahallasi hududida mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan ishga tushirilgan tikuv sexi ham ishchi guruh e'tiborini o'ziga tortdi. Bu yerda uyda o'tirib qolgan xotin-qizlar uchun barpo etilgan yangi ish o'rinlari aholini o'z hayotidan rozi va mamnun qilyapti. 92 ta ishchimiz bor. Yana ishchi olyapmiz. 2 oy bo'lganiga qaramasdan ishchilarimiz hozir 15 mingta ish chiqarib qo'ydilar. Hozir bizda 2 xil rangda tayyorlayapmiz. Oq rang, qora rang. Kelajakda endi qanday nima bizga tikisha berilsa, hammasini tayyorlab yetkazib beramiz. Muxtasar qilganda bir-biridan o'rganish, ilg'or tajribalardan andoza olishning ham ahamiyati beqiyos. Shu kuni Qorako'l tumanida yana bir qator yirik loyihalar ko'zdan kechirilib, mehmonlar o'zlari uchun yetarli xulosalarga ega bo'ldilar. Bu boradagi o'rganishlar bugun Kogon va Qorolbozor tumanlari kesimida davom ettirilmoqda.